Bola PUBG'chi bo'ladi, qizga esa mol-dunyo kerak bo'ladi. Bola o'z orzulari tomon ketadi, qiz esa mol-dunyoga o'chib, boy bolaga erga tegib ketadi. Shunday ekan, hech qachon harakatdan to'xtama. Hamma narsa mol-dunyoga o'lchanayotgan bu zamonda sen qachongacha odamlar gaplari bilan yashamoqchisan? Sen nima qilsang ham odamlar gapiraveradi. Qachondir ishlaring oldinga ketib muvaffaqiyatga erishgan payting, hamma seni yaqin insoning yokida birorta tanishingga aylanadi. Aksincha, falokat bosib xato ish qilib qo'yadigan bo'lsang, bu bola yoshligidan shunaqa edi, haliyam o'zgarmabdiga chiqarishadi. To'g'ri, gaplarim kulgili eshitilishi mumkin, lekin achchiq haqiqat ekanligini hammamiz bilib turibmiz. Shunday ekan, odamlarning gaplari seni orzularingni o'ldirishiga yo'l qo'yma. Ha, yana o'sha gap, malol kelmasa obuna bo'lib qo'ying. Haypajo'rlar yokida bir-birini so'kib chiqayotganlarni zeriksangiz, bizga ham поддержка qilib turasiz. Gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim.